Muxolifatdagi Erk partiyasi raisi Muhammad Solih O'zbekistonda yaqinlashib kelayotgan parlament saylovlarini tanqid ostiga olgan. U ushbu saylovlarni masxarabozlik deb aytgan va xalqni unda ishtirok etmaslikka chaqirgan. Muhammad Solih shuningdek O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev olib borayotgan siyosatni ham tanqid qilgan. Uning aytishicha, Mirziyoyev yangi siyosat yuritishning o'rniga Islom Karimovning siyosatini davom ettirmoqda. Biz Muhammad Solih bilan bog'lanib, uning ushbu bayonotiga izoh oldik. Solih aka, siz o'tgan 3 yil davomida qariyb Shavkat Mirziyoyev siyosatini tanqid qilmadingiz, sukut saqladingiz. Nega endi parlament saylovlaridan oldin hozir tanqid qilishni boshlayapsiz? 3 yil tanqid qilmadim, chunki 3 yil Karimov davrida o'tkazilmagan siyosiy islohotlar Mirziyoyev davrida o'tkaziladi deb umid qildim. Faqat men emas, umuman bizning tashkilotimiz, bizning tarafdorlarimiz mana shu 3 yilni katta umid bilan o'tkazdi. Nega bu biz umid qila boshladik? Chunki Mirziyoyev o'sha iqtidorga kelgandan keyin darhol emas, ammo 1-2 oy o'tgandan keyin qandaydir liberal bir harakatlar qila boshladi, xususan iqtisodiy jabhada. Haqiqatan erkinliklar berildi va ba'zi yengilliklar berildi. Xususiy sektorda, boshqada, o'sha iqtisodiy nimada, jabhada ba'zi qadamlar tashlandi va bu bizni albatta siyosiy jabhada ham shunday erkinliklar beriladi degan umidimizni jonlantirdi. Tashqi munosabatlarda ham liberallashuv, o'sha chegaralarga nisbatan avvalgi qattiq tutumi Karimovning o'zgardi. Mirziyoyev masalan Tojikistonga, Maga, Qirg'izistonga, Qozog'istonga bo'lgan o'sha avvalgi Karimovning qattiq siyosatini yumshatdi va chegaralar ochildi. Ya'ni avvalgi nima o'sha yerdagi odamlarga bo'lgan aziyat, azob azaydi. Bu narsa albatta bizning yana umidimizni yana kuchaytirdi va lekin yaqinda O'zbekiston senatori Sodiq Safoyev Londonga kelganda muxolifat haqida so'rashganda u shunday dediki, O'zbekistonda muxolifat odamlarni o'zining ichidan chiqishi kerak. Agar odamlarni o'zidan chiqmasa, bu narsa biz uni chetdan olib kelib qo'ya olmaymiz degan bir fikrlarni aytdi. Mahmudxo'ja Behbudiyga o'xshab aytgan o'sha fikri, ya'ni haq olinur berilmas, balki odamlarni ichidan chiqmayotgandir mana shu siyosiy islohotlarni talab qilish talablari. Biz agar u bizni nazarda tutayotgan bo'lsa, tashqaridan kelayotgan deb. Biz tashqaridan kelganimiz yo'q. Ichkaridan quvilgan muxolifatmiz. Biz ichkaridan eng xalqning o'rtasidan chiqqan muxolifatmiz. Biz nima boshqa bir davlatning vatandoshi yoki fuqarosimizmi? Biz O'zbekiston fuqarolarimiz. Men bunga hayron bo'ldim. Men eshitib hayron bo'ldim bu odamning ifodalariga. Ya'ni tashqaridan olib kelish. Biz tashqaridan emas, biz o'z vatanimizga qaytarilishimiz kerak. O'shanda biz xalqimiz bilan birga muxolifat qilamiz. Inglizlarni olib kelayotganingiz yo'q-ku siz muxolifat qilib. Biz o'zbeklarmiz va bizning vatanimiz O'zbekiston. Biz vatanimizga qaytishimiz bu tashqaridan birini olib kelish degani gap emas-ku. Tushundim. Lekin Solih aka, ayrim kuzatuvchilar Erk partiyasi, umuman siz rahbari bo'lgan O'zbekiston xalq harakati ham hatto shu O'zbekistonda oddiy blogerchalik taniqli emasligini ayni kunlarda yoshlar orasida, xalq orasida taniqli emasligini, ta'sir kuchiga emasligini aytishyapti. Siz bu saylovlarni masxarabozlik degansiz va boykot qilishga chaqirgansiz. Sizga chaqirig'ingizga quloq soladi odamlar deb o'ylaysizmi? Soladiganlar ham bor, solmaydiganlar ham bor. Agar haqiqatan ham biz blogerchalik hech qanday mashhur bo'lmagan bo'lsak, nega bizni chaqirishdan qo'rqadi Mirziyoyev? Chaqirsin, agar bizni hech kim saylamasa, saylamaydi demak. Qani, agar mard bo'lsa, bizni chaqirsin va saylovga kiritsin. Va biz haqiqatan mashhur bo'lmagan bo'lsak, o'sha yerda bo'yimizning o'lchovini olamiz va jim o'tiramiz ko'rib. Xalq bizni tanlamadi deymiz. Nega qo'rqayapti bo'lmasa, mashhur bo'lmasak? Hamma gap shundaki, bizni u yerda qo'llagan bir hali ijtimoiy qatlam hali ham mavjud. Bundan Karimov ham qo'rqqan edi, bugun Mirziyoyev ham qo'rqyapti, o'shaning uchun ham kiritmayapti. Bu hammasi ularni o'tkazayotgan haligi arzon propagandasi bizga qarshi.
Mana siz o'zingiz aytayapsiz, xalq agar bizni saylamasa jim bo'lamiz deb. Lekin sizni muxoliflaringiz sizni ham ayblashadi, ya'ni salkam diktatorlikda ayblashadi. Sizni ham erk paydo bo'lgandan buyon uni rahbarligini hech kimga topshirmaslikda ayblashadi va sizni o'sha iste'foga chiqib o'rningizga yoshlar kelishi, agar bu partiya rostdan ham kerak bo'ladigan bo'lsa xalqqa, yoshlar kelishi kerak. Bu demokratik davlatlarda kuzatiladigan oddiy jarayon ekanligini aytishadi. Ushbu tanqidlarga nima deysiz? Bu narsa demagogiya, qip-qizil demagogiya, chunki biz birinchidan bizning qurultoyni o'tkazish uchun qancha o'rindagi mamlakatning ichkarisida bizga izn bermadi. Qurultoyimiz to'plangan joyda militsiyalar borib tarqatib yubordi. Qaniydi shunaqa bir mart chiqib turib, mana shu ishni men boshqaraman deb olsayu, biz qutulsak bu nimadan? Raisligidan. Bu xalqona va demagogiya, bu nimalarni uydirgan, karimchilarni uydirgan demagogiyasi o'sha paytda ham aytardi, hozir ham aytyapti. Raislik degani biz bu yerda raislik uchun pul olib yoki boylik orttirib o'tirganimiz yo'q. Tam teskarisi. Bu yerda o'sha nimalarni haqoratlariga ma'ruz qarayapmiz. Rais bo'lganimiz uchun, aynan muxolifat bo'lganimiz uchun. Bu yukni qaysi bir bar chiqib turib oladi bugun? Olayotgan yo'q. Hech kim bu yukni ostiga o'zini qo'ymaydi. Tashqaridan turib tanqid qilishadi. Qo'lini qimirlatmagan, biror bir haligi vatan millat deb gapirib, faqat hech qanaqa absolyut bir risk olmagan, na hayoti tahlikada, na o'zi, hammasining uyi ham bor, joyi ham bor o'tiribdi. Bizning hamma narsamiz olindi qo'limizdan. Faqat vatan emas, uyimiz ham, joyimiz ham olindi va doim hayoti tahlika ostida yurdik biz 20 yil, 25 yil davomida. Qaysi biri bugun bizim tanqid qilayotgan odamlar mana shu tahlikani boshdan kechirdi, mana shu tahlikada yashadi? Hech biri. Hammasi saxtakor, yolg'onchi va nimalar. To'solih aka, siz 3 yil saqlangan sukutni, ya'ni tanqid qilmaslik bo'yicha sukutingizni buzib, mana shu kunlarda Mirziyoyev siyosatini tanqid qilyapsiz. Bundan so'ng Erk partiyasining strategiyasi qanday bo'ladi? Ya'ni o'sha muxolifat bo'lish uchun faqat o'sha tanqidlar bilan cheklanadimi yoki O'zbekistonning ichida qandaydir bir strategik bir vazifalarni o'z oldilaringizga maqsad qilib qo'yganmisiz? Qanday faoliyat yuritasizlar? Albatta, biz tanqidni davom ettiramiz, chunki muxolifatning birinchi vazifasi o'sha mamlakatda turib yoki mamlakatda bo'lmasa, mamlakatdan tashqarida turib o'sha mavjud rejimning kamchiliklarini aytish va xalqqa ko'rsatish. Bu uning to'ppadan to'g'ri vazifasi. Va har qanday partiya o'sha hokimiyat uchun intiladi, partiyasi ham hokimiyat uchun, hokimiyatga kirish uchun tuzilgan partiya. Buni biri haligi xalqqa aytishadi, masalan, Karimov aytardi, bular iqtidorga intiladi, iqtidorga kelmoqchi. Albatta, biz iqtidorga kirish uchun tuzdik partiyani. Lekin bu degani o'sha faqat o'shaning uchungina partiya emas, xalqning orzu armonini biz vujudga keltirish, amalga oshirish uchun keldik. Bizning bir idealimiz bor. O'sha yerda O'zbekistonda bir huquqiy bir davlat tuzish bizning idealimiz bor edi va bugun ham o'sha idealimiz davom etyapti. O'sha yo'lda qo'limizdan kelgan ishni qilamiz. Vatan ichkari, yurt ichida ham, yurtning tashqarisida ham.